O'zining hayotini vatan himoyasiga, yurt tinchligiga bag'ishlaydi etgan xalq o'g'lonlarining nomi aslo o'chmaydi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan respublikamiz prezidentining farmoniga ko'ra jasorat medali bilan mukofotlangan marhum Elyorbek Sobirov Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida yo'l patrul inspektori vazifasida xizmat qilgan edi. U Jalaquduq tumanining Yorqishloq mahallasida o'sib ulg'aydi. Yoshligidan boshqa tengdoshlariga nisbatan kuchli bo'lishga, bilim olishga intilib harakat qilgan Elyorbek Sobirov haqiqatan ham o'zi xohlagandek mart va jasur o'g'lon bo'lib kamol topdi. Qadr-qimmatini, g'urur va nomusini anglab yashagan, o'z kuchi va qudratiga ishongan, aql-zakovati bilan yurtini himoyalashni burchi deb bilgan qahramonimiz safdoshlari orasida ham obro'-e'tibor topdi. Yangi yil bayrami hamda vatanparvarlik oyligi doirasida Elyorbek Sobirov tahsil olgan Jalaquduq tumanidagi 73-chi umumta'lim maktabida marhum yurt o'g'lonining xotirasini abadiylashtirish maqsadida yodgorlik o'rnatildi. Mazkur tadbirda tuman sektor rahbarlari, keng jamoatchilik, marhumning safdoshlari, oila a'zolari ishtirok etishib, qahramonimiz yashab o'tgan umrining yorqin lahzalarini yod etishdi. Tadbir davomida mart o'g'lon Elyorbek Sobirov o'z vataniga bo'lgan sadoqati va kasbiga bo'lgan shijoati sababli respublikamiz prezidentining farmoniga ko'ra jasorat medali bilan taqdirlanganligi ta'kidlandi. Ushbu yodgorlik monumentini marhum xodimning aynan o'zi o'qib tahsil olgan maktabga o'rnatilishi hamda o'sha joyda ochilish marosimini o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad xodimni xotirasini abadiylashtirish hamda kelajak avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida ushbu tadbir tashkillashtirildi. Shundan so'ng Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari, marhumning safdoshlari Elyorbek Sobirov xonadonida bo'lib, uning oila a'zolari va farzandlariga yangi yil bayram sovg'alarini ulashdilar. Ko'rsatilgan bunday e'tibordan uning yaqinlari mamnun ekanliklarini izhor etdilar. Rahmat rahbariyatiga, hamkasblariga rahmat. Shunchalik bolam qadrlab kelayotgan ekansizlar. Hamisha Allohim hammasini o'z panohida saqlab sog' salomat bo'lishib yurishsin hamisha hammasi. Meni farzandim qolgan umrlarini ham mana shu safdoshlariga, farzandlariga hammasiga bo'lib bergan bo'lsa Allohim. Oramizda shunday insonlar borki, ular hayotining har bir onini vatan saodati, tinchligi, farovonligi uchun fido etadi. Yurtning, xalqning quvonchu shodligini umrining mazmuni deb biladi. Mana shu yo'lda qahramonlik ko'rsatadi. Bunday o'g'lonlar asrlar osha kelajak avlodlar uchun haqiqiy yurt himoyachilari hamda xalq qahramonlariga aylanadilar.